Yesin Sinema takdim etti. Voy risolat, yo'g'u. Qayoqqa ketib qopti bu qizi? Dorisini surish kerak edi. Lobar, 5-chi palatadagi risolatni ko'rmadi? Yo'q, ko'rmadim. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Xonasiga kirsam yo'q palatada. Boshqa palataga kirib ketgan bo'lsa kerak. Ertalabdan qayoqqa ketgan ekan bu qiz? Ko'chaga chiqib ketgandir balkim. Tong saharlab ko'chada nima bor? Ko'rmadim. Telefon o'chirilgan. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Telefoni ham o'chiq. Opa, nega yerda turdingiz? Qishloqda vaqtli turishga o'rganib qolganman. Opam har kuni ertalab vohli turg'izib olardilar. Hech uxlatgani qo'ymasdilar. Choy ichib dalaga chiqardik. Vohli turishga o'rganib qolibman-da. Men sizni qidirib qishlog'ingizga borgandim. Opa singillaringiz bilan inoqligingizni ko'rib, juda ham havasim kelgandi. Aslida yoningizga borib, men maqonuni seningiz degim kelgandi. Men esa seni borligini rosa ham kech bildim. Sog'i ekan tashqari. Kiring, choy ichamiz. Xo'p. Senga yordamlashib yuboraymi? Yo'q, opa, siz o'tiravering. Xayrli tong, azizam. Xayrli tong. Xayrli tong, opa. Assalomu alaykum. Tanishing, opam Risolat. Opa tanishing, kuyoviz Hamza. Lola, yuzim rostiyam qo'rqinchlida, eringdan uyalyapman. Unga ayt. Opam sizdan uyalyapti. Ichkariga kirib turing, men sizga qahva olib kelaman. Janim ablonga ayt, mendan uyalmasin. Insonda asosiysi qalb go'zalligi. Tushunarli. Men ichkarida bo'laman. Xo'p. Opajon, siz umuman xijolat bo'lmang. Kuyoviz aytyaptilar, qalb go'zalligi birinchi o'rinda deb. Eh, Lola. O'zim yuzimni ko'rib, o'zim qo'rqib ketyapman. Erini qo'rqib ketgani aniqdir. Nega unaqa deysiz, opa? Operatsiyadan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'ylamang, siqilmang. O'tiring, choy ichamiz. Men tayyorlayman. Alo. Mahmudjon, assalomu alaykum. Sizmi? Ha, assalomu alaykum. Men. Men Nigora ma kasalxonada. Ha, Nigora opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshimisiz. Ha, rahmat. Qariy hozir Risolat palatasiga kirsam,
Palatası da yok eken, doğrasını sürmek çiğdim. Mabada siz alıp gitmediniz mi? Yok, ben alıp gitkenim. Yok, ne bileyim bu arada? Bilmedim. Havula gelen gene çıkan dur. Yok, kocanı yem karadım, kocada yem yok. Başka palataya kırsam, o yerde yem yok. Hayran ben. Kalk geçişi mümkün o. Men siz bilan ketib qoldimi keldi bo'ladi. Yo, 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 men bilan ketgani yo'q. Men shahardaman. Unda qayerda bo'lishi mumkin? Xolamikiga chiqqandir. Ha, mayli, xabar qilarsiz. Ha, bo'ldi. Men o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ha, bo'ladi. Xo'p, mayli. Yetarsiz, mayli. Xo'p. Alisa, cho delish? Думала, как обойти три закона робототехники. Нима дейді? Шутка. Работаю дейді. Сару қалы? Мені ем үйлендіріп қой. Ой, хал ешсен. Башыңге тәш ортырып, нима қыласың? Алдың чайын чивал. Қанын тоғыз. Күтілепті де. Қача соучылыққа бар? Шекер чайын чивал, қанын тоғыз. Хап. Адрес қатты екен бұл Алисейна? Bilmiyim ben, sonra vereyim mi? Ya yok, hiç ayın içi var. Şaharda bu sekeri, orası du. Alo? Alo. Kineye, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm, Mahmut Eki, yakışı mısınız? Rahmet, yakışı. Biz o da kımadın mı? Yok, yok. Kineye, Risalet, geldi mi ki? Risalet mi? Ha? Yok. Vay. Kim adıyla? Kasalxonadan telefon qilishdi. Kasalxonadan chiqib ketibdi. Hech qayerda yo'qmish. Qayoqqa chiqib ketdilar? Bilmasam, keyin shuni so'rab qo'ng'iroq qilyapman. Xolamdan so'rab ko'ray, iltimos. Xolam uyg'onmi? Ha, oyijon uyg'onganlar. A, so'rab ko'ray. Oyijon qayerdan biladilar? Bo'pti, o'zim qishloqqa ketyapman. Hozir kasalxonaga boraychi. Telefon qilarman bilib. Xo'p. Kelin? Ha, oyca. Meni qaray. Labi oyca. Nima bo'ldi? Tinchlikmi, nima gap? Kim qo'ng'iroq qildi? Mahmud aka telefon qildilar. Nima dedi? Risolat yo'qmish bolnitsada. Nega yo'q bo'ladi? Bilmasam, oyca. Doktorlar telefon qildi. Kasalxonada yo'qmishlar. Ha, aylangani chiqqanda biror yoqqa. Ko'chalarni ham qarashibdi. Yo'q ekanlar. Men Ruxsorga telefon qilib ko'raymi, oyijon? Qani so'ray. Ruxsor bilar balki. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Kenni. Va alaykum assalom, Ruxsora. Yaxshimisiz? Yaxshiman, rahmat. Ha, Ruxsora? Risolat kelmadilarmi yoningizga? Yo'q. Kasalxonadalar yo'q, nega kelanlar? Kasalxonadan chiqib ketibdilar. Voy, qayerga chiqib ketdilar? Bilmasam. Yo'q. Doktorlar qidirayotgan ekan. Yo'q, keniya. Ko'chaga aylangani chiqqandirlar balki. Kecha mendan so'rayotgandilar. Bir ikkita kiyimlarimni olib kelib ber, siqilib ketdim. Bir pas ko'chaga aylangani chiqaman degandilar. Anu, xonalarida pushti papkalar bo'lardi-yu, o'shalarni olib kelib ber degandilar. O'shani olib borib bergandim. Popka deysizmi? Ha, ha, popka. Xonalarida turardi-yu. O'shani olib borib bergandim. Vahima qilmanglar, ko'chaga chiqqandirlar. Ha, bo'pti, xo'p, xo'p, mayli. Nima deydi? Yo'q. Ko'chaga chiqqandirlar deydi-yu. Kecha kiyimlarini olib beribdi-yu. Ha, o'tkirga kelgandir balki, yolg'iz qolishni istab. Balkim, oyijon. Yolg'iz qolishni istagan bo'lsalar, men chiqib kelayman, kalt bo'ldi. Ha, shittaydi. Ha. Hozir. Xola, men ham chiqib kelaman. Senga nima bor? Kerak bilan chiqib kelaman. Shirin choy ichmading-ku. Kechaman. Voy, xudoyim. Nima qildingiz? Qayerga ketdingiz?
Alo. Rohila. Eshitaman. Opang bilan gaplashdingmi? Yo, gaplashmadim. Kecha telefon qildim, SMS yozdilar. O'zim qaytib qilaman. Yolg'iz qolgim kelyapti. Kemalaring dedilar, tinchlikmi? Kasalxonadan qochib ketibdi. Nima? Qayerga qochadilar? Qayerdan bilaman, qidirib yuraman men. Kotobi bilan gaplashib ko'rchi, xabarlari bordir balkim. Xo'p, xo'p, hozir gaplashaman. Bo'pti. Balki Sarva xolanikidadirlar. Yo'q, telefon qildim yerga. Yo'q, yerda. Xo'p, bo'pti. Uyg'ondingiz. Joy tayyor emasmi? Yo'q, hozir tayyorlayman. Hali ulgurmadim. Nima bo'ldi? Opam qochib ketibdi bolnitsadan. Qayerga qochadi? Men ham hayronman shunga. Sabra xolam keyin ketgandir. Shunaqa dedim hozir akizlarga. Akam qani o'zi? Telefon qilib ko'ray, bilmayman, ertalab chiqib ketgandilar. Choy ichmadilarmi? Yo'q. Hozir men opam bilan gaplashib olay. Hozir. Voy, harta g'ora kelishyapti. Sarv xola, opam yo'g'li chiqatdi. Yo'g'i? Molxonada ham yo'g'li. Nima bo'ldi? Kim bor ekan? Oyjon. Hamma uylar muzlab yotibdi. Yo'g'i. Kelganda uy issiq bo'lardi-ku. Qayerda bo'lishi mumkin? Yo'q, qarang. Ruxsor popkalarini olib bergan bo'lsa. Uni ichida pasportlar bor edi. Kimlarni olib bergan bo'lsa? Menimcha shaharga ketib yorganlar. Balki ana Turkiyada yashaydigan sinilari bor edi-ku. O'sha kelganmi? Yo Turkiyaga ketib yorganmilar? Yo, nima bo'lganda ham men bilan xayrlashib ketardi. Aytmasdan ketmasdi. Telefon qilib ko'ringchi. Oldi risolatga qiling. Telefonlar o'chiq. Mayli, yana bitta qilib ko'ring. Hozir men qilay oyijon. Yo'q, oyijon. O'chirilgan bu. Mahmudga qilingchi. Alo. Ha, Mahmud. Xola, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, xola? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Risolat yo'q hech qayerda. Ha. Sinisiga qo'ng'iroq qilsam, u ham, Rohila ham bilmayapti. Kecha gaplashgani bo'yicha qaytib gaplashmabdi. Sizkiga bormagan bo'lsa, amakisinikiga chiqmasa kerak endi. Yo'q. Risolatnikida ham yo'q. Ana uygacha. O'tkirki ham odam chiqardim. Hozir kelin chiqib keldi. Yo'qmi? Ha, u yerda ham yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin xola? Menga qara. U haligi ruxsoradan pasportini haligi hujjatlar turadigan papkani so'rabdi. Xo'p. O'shanga haligi Turkiyadagi sinsi bor-u. Shu bilan aloqada bo'lib turuvdi. Telefonlashib, gaplashib turuvdi. Birga topishib olib ketib qoldimi deymanda. Ketadi xola. O'zi senga shart demoqmidi? Yo'q, o'sha ko'rishganim bo'yicha hali ko'rmadim. O'shanda yuzini yechdi. Xo'sh. Yuzini ko'rib qo'rqib ketdi, meni haydab yubordi. Ko'rmayin meni dedi. Sen bildirib qo'ygansan o'v. Yo'q, nimaga bildiraman xola? Doktorning oldiga kirdim. Yuzi nimaga bunaqa deb so'rasam, yo bu hali dori, paxtali dori. O'zi yuzi ancha yaxshi bo'lgan, asl yuzini ko'rgani yo'q hali deb aytdi. Bu esa qo'rqib ketdi. Keyin boshqa gaplashmadim. Mayli. Mayli, daraga chiqib qolar. Sen kelyapsanmi? Ha, telefoni ham o'chuvdi xola. Yaxshi, kelurchi. Kelaman. Bir maslahat qilarmiz. Xo'p, xo'p. Birinchi kasalxonaga kirib, keyin siz olib boraman.
Bo'pti. Ha, oyijon. Mahmud kelyapti. Kelayotgan ekanlarmi? Ha. Men unda bitta ovqat sop qo'ya qolay, oyijon. Ha. Choyingiz bormi? Bor ekan choyingiz. Sen nima qilib o'tiribsan? Bor qarash. Keningga qarash. Hop. Hop. Nima qilsa ekan? Hoyna-hoy singlisi chaqirib olgan ov. Aeroportga chiqib ketganlar ro'yxatdan olsammikin? Mayli, Mahmud kelsa-chi, birgalashib hal qilarmiz. Azizim, bugün opam bilan birgalikda ko'chaga chiqmoqchi edik. Mayli, o'zingizga qarang. Kechqurun ko'rishamiz. Yaxshi ishlang. Kechqurun ko'rishamiz. Opa, ha, kuyoviz, sizga doktor gaplashgani ketdilar. Turkiyada eng zo'r plastik xirurglar bor. Lola, doktorlar yarim yilsiz operatsiya qilib bo'lmaydi deyishgan. Bo'lmagan gap. Bir pasta operatsiya qiladi, yuzingiz asl holiga qaytadi. Menga qarang. Uyda zerikib o'tirgandan ko'ra, hozir do'kon aylangan chiqamiz. Sizga bu narsalar olamiz, yuring opa. Kiyimlar olamiz sizga. Shohvoldami? Voy, nima qipti ahvolingizga? Maska taqasiz, ochki taqasiz. Hech kim ko'rmaydi sizni. Mayli. Men shundoq kirlarimni yoyib olay, tez kelaman. Xo'p. Assalomu alaykum. Mahmudjon, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Yo'mi, kelmadimmi? Men ertalab muolaja qilgan xonalariga kirsam, palatalarda yo'q ekanlar. Keyin telefon qildim, o'shanchun sizga qildim, tanishlariga qildim. Ular ham bilishmas ekan. Sizni xabaringiz bor deb sizga telefon qildim. Lekin narsalarini olib chiqib ketmagan, hamma narsalari turibdi. Keyin shaharda qarindoshlari yo'mi boshqa? Bizni bilmagan? Yo'q. Keyin biz kamerani ko'tardik. Bosh shifokorimiz nazorati ostida. Lekin ertalab soat 10 da chiqib ketganlaricha qaytib kelmaganlar. Xonalarida ham hamma narsalari turibdi. Hech narsa olib ketmasdan o'zlari chiqib ketganlar. Qaytib kelganlarini kamerada ko'rmadik. Siz bilasiz deb sizga aloqaga chiqdik. Bosh shifokorim sizni polyatudilar. Agar uchrashib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p? Xo'p. Yaxshimisan? Ha, Mahmud. Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, o'rta bo'yman. Ismingdami? Qaychitaman. Nima gap, tinchmi? Tinch, ha. To'yga taklifnoma bergan qolsam. Ha, endi bilasan, o'rta. O'rta bir boshqa masala bor edi. Xo'p, tinchlim. Endi bilasan-ku, qizlarni sal kelining bilan tortishib qoluvdi. O'sha bir qarab berasanmi? Kecha shu 11lardan keyin uchib ketmaganmi? To'ydan oldin. Endi bilasan-ku, shunaqa odatlari bor edi buni. Mayli, menga pasport nusxasi va ma'lumotlarni tashib yuborgin. Bo'ldi hozir. Bo'ldi, hozir tashib yuboraman senga. Xo'p, mayli. Sog' bo'l, rahmat, o'rtoq ketdi. Xo'p, sog' bo'l. Ko'r kutaman. Voy, Mahmudjon, hali uchrashmadingizmi? Yo'q, kiraman hozir. Yuring, unda birga kiramiz. Hozir. Keling. Siz o'ynashni bilmaysizmi? Yo, men bilmayman. Sen bilasanmi? Hamma o'yinlarni bilaman. Voy, barakalla. Sen aqlli bo'lasan-da. Mana shuni ko'rsat. Men ko'rayotgan nima?
Ko'rsat-chi. Qani, qani, qani. Masha. Ha, ha. Qani, qani, xo'sh, xo'sh. Ana, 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 ana. Boshla, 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 boshla. Ana, ana, ayiq chiqdi. Endi Masha paydo bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel, kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi. Xo'sh, nima bo'ldi, Mansur? Qiz topildi. Yo'q. Faqat Turkiyaga ketib qopti. Turkiyaga? Nima qiladi u yerda? Singlisi bor ekan. Qanaqa singlisi? Qondoshmi? Shunaqa bo'lsa kerak. Ahmoq qiz. Bunaqa yuz bilan to'yini qaytarishadi deganmi? Ketib qolsam sharmandalikdan qutulaman deganmi? Yo, menimcha bu risolat bunaqa qiladigan qiz emas. Bu yerda boshqa bir gap bor. Akan yo xafa qilgan uni, yo qattiq unga gapirgan. O'zidan o'zi ketmaydi u. Dada. Akam xafa qilgan bo'lganda qidirmasdi. Qidirib yurdi-yu. Mayli, menga qara, fabrika nima bo'ldi? To'rtta mashina chiqarib yordim kecha kechqurun. Chiqazdingmi? Bo'pti, men ertaga o'zim boraman fabrikaga. Bor, kiyimingni almashtirib, hozir ovqatlanamiz. Akang qachon kelar ekan? Ha, aytgancha kelar ekanlar hozir. Yaxshi unda. Qalin dada. Qani, qani, qani. Voy, mashi balo, buni qara. Muhammad Yosin qancha azob beribdi bechora ayiqqa, a? Ha, xola. Keldingmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yo, bonisadan chiqdim. Hamma yoni milisa bosgan. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Yo, chiqib ketgan bu. Qayerga chiqib ketadi? Singlisining yoniga Istanbulga ketibdi. Gaplashdingmi telefonda? Gaplashganim yo'q. Tekshirtirdim, surishtirsam kecha kechasi uchib ketgan. Voy, ahmoq, nimaga unaqa qiladi, a? To'yga azgina qoluvdi-ku, a? Nima deysin endi? Nima qilasiz? Men endi hozir xola yoningizga kira olmayman. Shaharga ketdim. Ishlarimni bitirib. Xafa bo'lmay mendan, xola. Yo, mayli, borasan men bu yoqqa. Ha, endi hozir pasportimni berib qo'ydim, reyslarni ko'rishib, bilet olib boraman endi. Ha. Mayli, mayli, boram. Boraqa. Otta yolg'iz qolmasin. Begina joylarda. Biz ovqat qilib kutib o'turuvdik seni. Ovqat yemagan uyimda, xola. Hoy, ahmoq qiz. Bu nima qilgani, a? Mayli. Yaxshi bor. Bo'pti, xo'p, xola. Bo'pti. Aleyküm assalom. Sarva xola, uzr bezovta qildim kech bo'lganda. Kim bu? Men Sarva xola keliningizman, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Uxlayotganmidingiz? Yo. Tinchlikmi o'zi? Sarva xola, suyunchi bering. Ko'zini ochdi. Ha? Umid? Umid yaxshimi? Maftuna ko'zini ochdi. Voy, Xudoga shukr. Xudoga shukr. Ko'zini ochishi bilan buvim yaxshimilar, qanilar deb so'radilar. Xudoga shukr, bolam, Xudoga shukr. Gapirdi xola. Umid ahvoli qalay? Umid aka hali ko'midilar. Doktorlar ahvoli yaxshi, o'ziga kelib qoladi deb aytishyapti xola. Ilohim, mana Maftuna o'ziga kelibdi-ku. Noumid bo'lmang. Ilohim, unga ham shifo bersin, duoda man bolam. Xo'p xola, duo qilib turing. Ilohim o'zlariga tezroq kelib qolsinlar. Menam biz baxtimizga sog' bo'lsin. O'zim bilan o'zim ovora bo'lib sizlardan xabar ololmadim. Ko'rdingiz-ku ahvol.
kola koyayım. Kelinim ahval juda og'ir bo'ldi. Og'ir kechdi juda ham. Men shu yerdaman, xavotir olmang. Umid akadan ham xabar olyapman. Baraka toping. Juda yaxshi. Ertalab telefon qilib beraman, gaplashasiz. Yaxshi, baraka toping, iloy. Tani sog' bo'lsin. Hozir palataga olamiz deyishgan edi. Rahmat bo'lsin. Birinchi bo'lib sizga telefon qildim. Hali oyimga ham telefon qilganim yo'q. Endi qilaman boshqalarga ham. Mayli xola. Yana telefon qilaman ertalab. Xudoga shukr. Umidga ham xudo shifo bersin. O'lgan bilan yer to'yarmidi? Allohim o'zing shifo bergan. Xudoga shukr. Aftuna o'ziga keldi-yu. Xudoga shukr. Xudoga shukr. O'tganlarga xudo rahmat qilsin. Ey Alloh Parvardigor, o'zing shifo bergan. Aka, uyga nega kirmayapsiz? Qanaqa kiraman? Siqilib tamam bo'ldim. Ozgina chaki. Men ketyapman. Qatga? Chipta oldim. Turkiyaga. Shu Turkiyaga borib kelishim kerak. Nima qilib bo'lsa ham singlisini manzilini topish kerak. Shunga boshim qotdi. Bormasam bo'lmaydi. Aka, shu Turkiyaga borib nima qilasiz, ha? Politsiya bor. Shuncha tanish bilishimiz bor, qidirib topishadi. Yo'q, o'zim borib qidiraman. Balki Begi bilan gaplashganimni eshitib boshqacha tushungandir. Ha, shunga o'zim borishim kerak. Aka, o'zi yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rmasam borarmidim. Uf. Mayli, sigaret bering. Siz chekmasdingmi? Uni siz bilmasdingiz. Chekardim. Uval qildingiz sigaretni. Siz kamroq chaking dedim-da, aka. Chekmayman-u. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring, uyga kiraylik. Ha, bo'pti. Alo. Mahmud. Bolam. Ha, xola. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Aeroportdaman, xola. Ha. O'zim topib olib kelaman. Xavotir olmang. Baraka top. Borishim bilan yozib qo'yaman. Yaxshi. Yaxshi, borib kel. Xo'p. Muhammadiyosin? Muhammadiyosin, nima qilyapsan? A? Buni o'ynamayman. Voy, muncha zo'r o'yinlar. Voy, oyining telefonimi bu? Ha. Nega olib qo'ydingiz? Kodini bilasan-u? Ana. Ha. Va? 22 22 mi? Voy, aqlli. Sen hamma narsani bilasanmi, a? Voy, aqlli bola bu, a? Molodes. Rosa aqllisan-a sen, a?
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mushat Mahmudovich, yaxshi yotib turdingizmi? Rahmat, yaxshi. Keling. Voy. Umbojini. Voy. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmatki. Assalomu alaykum, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yotib turdingizmi? Rahmat, kela qol. Ertalab uxlab yotganingizda akam ketdilar, xayrlashmasdan. Uyg'otma dedilar. Mayli. Dadajon. Shunaqa. Mayli, mayli. Zarar yo'q. Qani? Ishga boramizmi, dada? Bugun ishgami? Boraman. Sal keyinroq. Ozgina ishim bor. Tushlikdan keyin boraman ishga. Uchrashuvim bor. Bo'ldi, men voqliroq tursam bo'ladimi? Kim bilan borasan ishga? Taksida? Yaxshi. O'rgan. Buxgalterimiz ish o'rgatyapti. Undan o'rganyapman. Yaxshi. Yaxshi o'rgan. Amalgini. Opa, rahmat. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Oping bilan gaplashdingmi? Yo'q, hali gaplashmadim. Voy, bu qiz o'ldirdi-yu, xavotirdan. Umuman uyqum yo'q. Halovatim yo'q. Xavotirmang. Mahmud aka ularni topib olib kelaman dedilar. Voy, Mahmud olib kelar ekanmi? Ha, xudo xohlasa. Baraka topsin. Men ham pochchangga aytyapman. Tezroq bilet oling, boraylik, xavotirlanyapman desam, borganing bilan nima qilib bera olasan? Ishlarim ko'p. To'g'irlab olay, keyin boramiz deyaptilar. Chipta olaylik, dokumentlarni to'g'irlaylik deyaptilar. Biror yangilik bo'lsa, sizga albatta xabar beraman, opa. Bo'pti. Xavotirmang. Yangilik bo'lishi bilan aytgin, xo'p, kutaman. Xo'p bo'ladi. Kelin. Xavotir olyaptilarmi? Ha, opa. Xavotir olib qo'ng'iroq qildi. Zarari yo'q. Sog'inadi-da. Muhammad yosin. Qancha dajo? Ki ovqatlanamiz. Kashima. Kasha yeysanmi? Kashani kim qiladi senga? Mahvani. U Mahvani emas. Uni ismi bor. Manzura opa. Yo'q. Ha. Hamma Mahvani dedi-yu. Ha, mayli, mayli. Kel yonimga kel. Ma. Rahmat. Rahmat. Ketmaymi? Hay bola, shoshma, ketma. Ovqatlanib ol. Hoş kelaman. To'xta, ketma, shoshma. Mayli. Xola, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuzing yuvdingmi? Ha, yuvdim. Mana qo'llarimni ham yuvdim. Ha, yaxshi. Chim ham yuvdim. Yaxshi, yaxshi. Joyini qaynoqroq ichgin. Qo'yganman, hozir yana kelin olib keladi. Ha. Ol, qorning to'g'izib ol. Uzumlardan. Ha, ekan. Oy, kim ekan? Ha. Labi. Alo. Labi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, xuda yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Bola yaxshimi? Allohga shukr. O'zingiz sog'lig'ingiz? Xudoga shukr. O'zingiz to'zimisiz? Rahmat, rahmat. Ancha yaxshiman, Xudoga shukr. Yaxshi bo'ling. Yaxshi o'tiribsizlar. Yaxshi, yaxshi. O'zingizlar qalay? Yaxshimiz. Dilnozaga telefon qilsam, o'chiga telefon. Ha, o'chib qolgandir. Ha. Balki zalyatkasi yo'qdir. Ha. Siz aytgandek, anu ishni gaplashuvdi. Ha. Voy, baraka toping, baraka toping. Chaqirib berasizmi? Ha, hozir. Bor, keling chaqirib kel. Chaqirayim? Ha. Kelaya. Voy, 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 voy. Kelaya. Qarang, qarang. Ha. Bab, bishodan chaqir. Naryodan chiqib chaqiroq. Keladi-da. Hey, chaqir ayodan. Eshitdi-da. Voy, toba. Keling. Bo'lamisan deb. Ha. Juda. Ey, xudoim, ey. Shu bolangiz, yaxshi bola. Ha, o'tirgan joyida chaqiradi-ya. Yaxshi ham shu bor ekan. Shunga darmon bo'lib o'tiribman de. Shu aytganimdek qizimni gaplashdim. Juda yaxshi qilibsiz. Ozgina bo'lsa ham ovunadi-da. Ha, shuni siz aytganingiz boshqa, men aytganim boshqa. To'g'ri. Men aytsam noto'g'ri tushunishi mumkin. Ha. To'g'rimi? Shunaqa gaplar. Bu yerdan aylanib kelinglar. Xo'p, bo'ladi.
Ha, o'tiradigan bo'lib. Xo'p, bo'ladi, xo'p. Mayli. Kelyaptimi? Kelyapti. Ha, yaxshi. Kelyapti, kelyapti. Ha, ishlasa yaxshi bo'ladi-da. Yaxshi qipsiz, yaxshi qipsiz. O'ziga ham yaxshi. Juda yaxshi bo'pti. Ha. Ha, keli, oyizla. Keli. Ha. Oyizla. Gaplashing. Alo. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingizlar yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Sovuqlar bilan qiynalmayapsizlarmi? Ha, rahmat, yo'q, oyijon. Dadam yaxshimilar? Yaxshilar, yaxshilar. Kinayam, bolalar hammasi. Menga qara. Hoy. Ana 4-chi sinfning sinf rahbari dekretga chiqib ketayotgan ekan. Xo'p. Shunga seni direktor bilan gaplashganda mayli, kesin ko'rishib gaplashaylik deb aytdi. Voy, oyi, nima qilaman aytibdi men? Nima qilasan? Ishlaysan? Nimasi yomon? Hozir o'qituvchilarning oyligi yaxshi bo'lib qolgan. Voy, oyi. Qo'ysangizchi. Shuncha yil ishlamadim, ko'rdingiz. Nima bo'pti? Ha? Nima bo'pti? Ko'p gapirmaginda tez kiyinib bor. O'zi qaynoni menga ish topib bering deb ishlasinlar deb aytayotdilar. Odamlarga qo'shilsinlar deb aytdilar. Yo'q, oyi. Qo'y. Men ishlamayman. Ishlaysan, gapni ko'paytirma. O'zim sizga telefon qilaman, xo'pmi, oyi? O'rningga boshqa odam olib qo'ymaguncha darrov yo'lga chiq. Bo'pti, oyi. O'zim telefon qilaman sizga. Telefonimni yo'qing. Hmm? Nima dedilar? Oyim ish topibdilar maktabdan. Yaxshi-da. Nima zerikib o'tirasiz uyda, ha? Bor ishlay. Ha, yo'q, oyijon. Sizni tashab qayoqqa ishga boraman? Nima men yosh bo'lamanmi? Yorqin tashab ketaman deysiz. Oyoq qo'lim o'zimga xizmat qilsa. Odamlarga qo'shiling azgina. Azgina andarmon bo'ling. Azgina odamlarga qo'shilsangiz, o'nasiz. Osh ovqatni kim qiladi? Choyingizni kim damlab beradi? Osh ovqatni o'zim qilib olaman. Ha? Mana. Pumbalag'im bor. Qarashadi menga. Oyijon, qiynalib qolasiz. Men turib uyingiz qilasizmi, oyijon? Borib ishlay, odamlarga qo'shiling. A, yo'q, oyijon, ishlamayman. Yo'q dedim. Turing o'rningizda. Borib uchrashib keling. Oy, oyijon, shuncha yil ishlamadim. Ha, endi. Endi ishlab ko'rasiz, boring. Oyijon, necha yildan beri ishlamagan bo'lsam, qanaqa dars beraman? O'rganib olasiz. O'rganib olasiz. Bola bilan chiqishamanmi? Ha, chiqishasiz. Lola. Erim bilan gaplashib ko'r, operatsiyaga necha pul ketar ekan. Meni yonimda 500 dollar pulim bor. Opa, siz operatsiya pulini o'ylamang. Seniz bo'lib turib men sizga yordam bermasam, qanaqa singil bo'ldim men sizga? Yaxshimisan? Nima meni ustimdan kulgani keldingizmi? Men sendan xafa emasman. Kechirdim seni. Men eski narxda ishlamayman. Yo'q. Boyib qoldingizmi? Ishlaysan, tushundingmi? Menga ko'p gapirma. Men senga SMS yozaman, tushundingmi? Narxingni oshirma. Bo'pti, xo'p. Risolatni yuzini kuydirganim sizmasmi? Risolatni yuzini kuydirishdan boshqa ishim yo'qmi? Risolat meni kundoshimmidi? Risolatni yuzini kuydiraman? Qattasan. Seni esing joydami, nimaga ketding? Nimaga ketmayman? Siz umuman nega meni qidiryapsiz? Menga qaragin, to'xta. Men seni agar xafa qilgan bo'lsam, ming bor uzr. Unaq qilma ekan. Shuncha joydan keldim. Mendan o'tgan bo'lsa uzr, Risolat. Meni noto'g'ri tushungandirsan, Risolat. Men siz juda ham yaxshi tushundim.